Hacı Tövçüvay, 1900 23 aprel tug'ilganman. Beshkent qishlog'ida obrazovani Vishye. Qancha bolangiz bor? 5 bolam bor, 3 o'g'il, 2 qizim bor. Qizim turmushga chiqqan. 3 o'g'lim hammasi menimdan. Eng kichigim Husniddinda 94-yilgi. Yanvar 14da tug'ilgan u. Aytsangiz shu balangiz Husniddin armiyaga borib keldi. Armiyadan kelib xizmatga ketdi. 2016-yil 16-aprel kuni ketgan xizmatga. Mana aprelda уже 6 yil bo'ldi. Armiyamdan 7 yil bo'ldi. Men 3 yil qolsa pensiya chiqaman deb inshaalloh shuni niyat qilgandi o'zi. Barda menga xayrlashib ketib, dedi, men 9 kunda qaytaman. Sira kecha zuvon qildi 12-15da. 8 kuni. 8 kuni 12-15 zuvon qildi menga. Mana ishlab bo'ladi. Aytaveringiz. Ish bo'ldi. Men 2 farzandim bor. 7 ayol. Qalardi kim o'g'izdi sizga? Xabar ular o'zlari keldi. Chegarachilar. Jalb keldi. Kamtor hammasi jalb kelib, mana xabar shuna bo'ldi. Shu bo'lgan ish shu. Hozir mamlakat tomonidan qanday qo'llab olyapti sizga? Mamlakat endi boshlandi hali ish qilgan. Mana uy berdi gubernatori. Gubernator rozilik bildirib hammasi mana rahmat hammasiga. Mana nima Sadir Jaborovga yana rahmat. Shunga ish qilamiz yana. Shu. Qirg'iz Respublikasining prezidenti hurmatli Sadir Japarov sizga tereң ko'ngil aytdi. O'shuni men hozir aytdi, Batken oblastdan, Batken shahridan 85 kvadrat bir uy bölüp berildi. Жаңы салынған uy bu Batken shahridan 85 kvadrat o'shuni bölüp belgiledi turib bizga buyurdi. O'shuning uchun sizga cho'ng tereң qayg'urli ko'ngilini aytdi. O'shuni sizga jetkizib qo'ydik. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aylı hükümetke buna bu жерде айтып турат, кайрылсаңыздар, мен мына областта турам, мен сиздермен дайыма биз байланышта болобуз. Ошол эгер бүгүн десеңиздер, бүгүн барып көрсөтөт, эртеге десе эртеге дайым жүрөт. Үй бүтүп калган, аябай жакшы атайт. Hammangizga rahmat. Qani bitta duo, hoji buva bitta duo ber. Amin. Hammangizga sog' bo'lingizlar, tinch bo'lingizlar, yurishinglar. Doimiy ishingizdan rivojini bersin. Nima maqsadingizda bo'lsa, bir maqsadingizda yetingizlar. Safaringizda bexatar bo'lsin, sog' salomat. Joyingizga yetib olib ishingizlar bor. Ishingizga. Hoş geldiniz.